Voy jallab, stream, заебал, bunday efir qilgani beringlar o'g'lim bilib. Заебал qildilar. Otag'imga efir qilyapsanmi, so'sga? Otag'imga qarayapsanmi? Да, да, да. Ey, streamersanmi deyman. Ha, qayerdan bildingiz? Nimaga bo'xlayapsan meni? Qisman-ku. So'kin, so'kinmasangchi, men qozoqman, o'zbekcha zo'rg'a zo'rg'a so'zlayman. Sizga so'kinganim yo'q, xola. Kimga bu so'kinding? Sen menga yomon so'z aytding-ku, besh urib aytding-ku menga. Tinchlik biroz. Ey, Gapirib turib qochadi. ey, biza qochmaygan. Streamer bo'lganlar. Qochinglar bo'lmasa, streamer o'zi. Okey, ishoning, siz qochasiz borib. Qochmaysizmi? Qochmaymiz. A few moments later. Ana, qochyapsanmi? Sen sen. Otag'imga qochyapsan, брат, qochmayman deb turib. Ana yana qochdi. Nima deyman endi? Yeva geyi. Dada deb turib qiynalmang. Qiynalmayapsanmi o'g'lim? O'tirsin. O'g'lim qiynalmayapsanmi? Ancha hayot qiynabdi-chi. Spermatozoid jalab. Ancha hayot qiynab qo'yibdi, yig'lamaslik uchun kulyapsan-u. Neymarga o'xshab. Dada bo'lib senga o'zim yemak yediryapman. Qara, sen o'rtoqlaring bilan aylanib kelib, ko'tingga tursi yomon berib chiqarib yubordim. Sen so'sga bu yerda qiyab turgan ishingni qara. Gallamali. Azlatdim брат. Uxlang, ko'zingizga qarang. Chiqyapti. Ertaga borasiz брат. Tamam, kallasida borasiz. Yaxshimisiga charchamayapsanmi? Mana bu. Nima yo'lingizdan chiqqanim shu ko'rasiga. Lekin zerikdi, to'g'ri, zayba ham o'tkazaveryapti, asab buzib qolyapti. Asab buzilsa olamaysizmi? Endi olasizmi? Lekin o'zimga shu yomon nima bo'lib ko'rinyapti, ikkita amni bo'lib ko'rinyapti. Tashlagim kelyapti. Lekin qo'lingizdan qo'taq ham kelmaydi. Yuzda amigacha sikib tashlashga aqlimiz yetadi hammamizni sizni. Turishingizda qarang, ganno, uch burchak kalla, to'rt burchak bashara, besh burchak bashara turibdi. Turib buyingda ham yetib yuboradi, любой bitta odam. Turishingni qara, nonayim nimjon biladi. Qo'lingda nima keladi seni hozir? Jinni, gapiryapti turgan gapingni qara, o'zingni o'zing so'kib, quypilot. Onangni ona keladi. Ana, ko'rdingmi? Tilingni qara. Men senga shunaqa tarbiya beruvdimmi? Ha? Nima tarbiya? Qara, sachlarim nimaga oqarib ketdi? Seni tarbiyang buzilganidan oqarib ketdi. So'sga. Mana shu oq padarni rasmini axlat qutimga yopishtirib qo'yamizmi? Nima deysizlar? Axlat qutimga deb kallasini mana uch burchak kallasi bor-ku mana shu. Mana shuni axlat qutimga yopishtirib qo'yamizmi? Nima deysizlar?